Kelajakda sun'iy intellekt inson miyasidan o'tib keta oladimi? Endi qarang, sun'iy intellektni bugungi kunda meni shaxsiy fikrim, sun'iy intellektni kim yaratyapti? Inson, insonni kim yaratgan? Alloh yaratgan. Men hech qachon bu fikrga qo'shilmayman. Qachon bo'ladi u bundan yana 1000 yil yashaymizmi, undan oshuvmi, hech qachon inson yaratgan narsa Alloh yaratgan narsadan o'tib keta olmaydi har jabhada. Chunki sun'iy intellekt bu insonning mahsulidir. İnson bu yaratganning mahsuli. Bunga hech nima hech qachon to'g'ri kela olmaydi. Mana shu bitta organizmni yoki bitta bizning hujayrani ham hali inson zoti yarata olmaydi. Qanaqa biz mukammal yaratilganmiz, bu organizm, bu miyani o'zi har bir organdagi nafas olib turgan, ishlab turgan har bir a'zolarimiz, har bir a'zolardagi hujayralarimiz bular juda murakkab. Buni faqat yaratgan yaratish mumkin, faqat bitta oliy zot yaratish mumkin. Hech qachon sun'iy intellekt insonni miyasida o'rnini bosa olmaydi. Hech qachon.